sizler bugün yangi 2019-yilgi birinchi videomizni boshlaymiz. Qani unda biz boshladik. Ijodimizni hurmat qiladiganlar va hurmat qilmaydiganlar like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, mana shu videoni oxirigacha ko'rganingizdan keyin o'z xulosangizni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Mani tanqid ostiga ovot keldi. Hammalarni aziz do'stlar, mana ko'rib turgan videomizga o'zlaringizni, fikrlaringizni bildirasizlar. Bugun sizlar bilan ikkita mavzu haqida gaplashamiz. Ya'ni Rossiyada yurgan akokalarimizni patent narxlari oshishi hamda O'zbekistonda hozirda juda shov-shuvlarga aylangan internet tarmoqlarida va butun gazetalarda va televideniyalarda juda ham katta tanqidga uchragan Jahongir Fozilxonov mening prezidentim hashtag orqali chiqargan video klip haqida ozgina o'zimni xulosalarimni hamda fikrlarimni aytib o'taman. O'tgan safar chiqargan Jahongir Fozilxonov, ya'ni o'sha bojalar guruhining solisti video lavhalarda har xil video lavhalar chiqib ketdi. Mening prezidentim hashtag orqali odamlar mingga yaqin odamlar unga video jo'natdi. Shunaqa xabarlar shov-shuv bo'lib ketmoqda aziz do'stlar. O'tgan safar chiqargan videomni ostida kelgan kommentariyalarga men bugun juda chiroyli qilib javob bermoqchiman. Aziz do'stlar, bu yerda biz sizlarga yangilikni taqdim qilib qoldik. U yangilik bu sizlarga fikrlaringizni bilish uchun. Yo siz shart emas. Kommentariyada unaqa, bunaqa gapirish o'rganib olgan, kiyimingni almashtirgan, tashqarida yurmagan, siz meni ko'rinishimga qarab e'tibor bermang. Siz meni aytadigan gapimga o'zingizning fikringizni xulosa qiling. Bo'ldi, tamom. Biz sizlardan boshqa narsa so'rayotganligimiz yo'q. Yoki bu yerda g'ibat yoki bachkanalik qilayotganimiz yo'q. Lekin o'sha Jahongir Fozilxonov bachkanalik qilib, har xil qo'shiqlarni chiqarib tashlaydi. Lekin nimaga odamlar unga bachkanalik qilyapsan deb kommentariyalarga yozmaydi Jahongir Fozilxonovga yaxshi-yaxshi. Meni Jahongir Fozilxonov ko'rib o'tirgan bo'lsa, men shuni aytmoqchiman. Bu bachkanalik bu albatta tanqidga uchraydi. Tanqid bu kelajak mevasi. Biz bloger bo'lamizmi yoki oddiy jurnalist bo'lamizmi yoki oddiy bir tomoshabin bo'lamizmi, lekin aytishga haq huquqimiz bor. Chunki YouTube ochiq platforma. Biz nima deyotganligimizni o'zimizning fikrimiz, shaxsiy fikrimizni aytib o'tmoqchimiz aziz do'stlar. Bu yerda unaqa sen unaqa, sen unaqa deydigan gaplar kerak emas. Mana shu Jahongir Fozilxonov hozirda mana shu shovshuvlarga aylangan qo'shig'iga hech qanaqa O'zbek konsert birlashmasi ruxsat bermagan ekan. Shu ruxsat bermagan taqdirda ham Zo'r TV'da va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan. Endi hozir endi ogohlantirish beribdi. Bu ogohlantirishdan keyin Jahongir Fozilxonov juda bachkanalik qilmasdan elimiz, xalqimiz yaxshi ko'radigan, iloji bo'lsa mayli o'sha maqom yo'nalishida bo'ladigan bo'ladimi yoki lirika yo'nalishida bo'ladimi yoki boshqa yo'nalishda bo'lsa ham chiroyli qo'shiqlarni xalqimizga yetkazib qolsa albatta xalqimizning olqishiga sazovor bo'ladi. Va prezidentimiz undan keyin Jahongir Fozilxonovga o'zini unvonlarini beradi deb o'ylayman. Biz O'zbekiston farzandlarimiz, O'zbekistonda yashab, ijod qilib, istiqomat qiladigan xalqmiz. Rossiyada bo'lamizmi, Amerikada bo'lamizmi, bu qat'iy nazar, lekin prezidentimizni hurmat qilamiz. Chunki yurtboshimiz bor ekan, biz mana Xudoga ming qatla shukr ozod vatanda yashab yuramiz. Xohlagan joyimizga boramiz, xohlagan joyimizga dam olishimizga haq huquqimiz bor. Shunday ekan aziz do'stlar, bugungi Jahongir temasini yopamiz va sizlarga yangi 2019-yildagi patent narxlarini aytib o'tmoqchiman. Ya'ni bu ikkinchi mavzumiz, ya'ni patent haqida. Hozir juda ham shov-shuv bo'lib ketdi. Mana kecha 1-yanvardan bugun 2-yanvar hamma patent. Patent 5000 bo'ladimi, 10000 bo'ladimi, odamlarni o'zi hal qiladi. Sizni aytishingiz yoki boshqa qilishingiz shart emas. Hozirda Moskva gorod, Moskva deyapti. Moskva shahrida 5000 rubl, Podmoskva, ya'ni Moskva oblastida 4750 rubl. Biz yashab turgan Sankt-Peterburgda 3800 rubl bo'ladi degan gaplar yuribdi. Endi u qanchalik rost va qanchalik yolg'onligini hali hech kim bilmaydi. Mana yaqinda dokument olamiz va birinchi to'lovini o'sha dokument qilib bergan tomonlama to'laydigan bo'lsa, biz
ikkinchi oyda necha pul to'laganligimizni va narxi haqiqatdan ham 3800 mi yoki 3500 mi, albatta buni o'zim patentimni olganimdan keyin to'lovni men sizlarga chekini ko'rsataman albatta. Bu hozir o'tirib olib g'iybat qilib yoki boshqa narsa qilish emas, sizlarga ozgina bo'lsa ham kayfiyatingizni a'lo darajada ko'tarish maqsadida mana shu video lavhani olib bormoqdaman. Aziz do'stlar, agar bizning video lavhalarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosib, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga obuna bo'lsangiz, bizga shuni o'zi kifoya. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov, Shovshov TV kanali uchun maxsus Sankt Peterburgdan. Omon bo'ling.